Mana bugungi videomizda ot anjomlar do'konimizni ko'rsatib o'tamiz. Aziz do'stlar, bizning manzil Samarqand shaharida joylashgan. Ot anjomlar do'konimizda otga kerakli barcha anjomlar bor. Jugandan boshlab egargacha, qirg'iz egar, paylangan egar va bu tomonda no'xta, arzon juganlar, qizil, qora rangdagi juganlarimiz bor. Bizning manzil Samarqand shaharida joylashgan. Ko'rib turganlaringizdek, otga kerakli barcha anjomlar bor. Videomizni boshladik. Egarlarimiz narxi 1,5 million, universal ot egar. 17, 18, 19 razmerlari bor. Chexollangan variantlari ham bor egarni. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda yozib qoldirilgan telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Chilgi jahaldiriq. Chilgi jahaldirig'imiz narxi 450 ming, yostiqchasi bilan birga. Aziz obunachilar, ko'rib turganlaringizdek, qalinligi 3 qavat kiygizdan tayyorlangan qalin chilgi jahaldiriq, usti baxmal. Ko'k rangdagi juganimiz narxi 650 ming so'm. Bu ko'k rangdagi pastronka lentadan tayyorlangan juganimiz narxi 200 ming, bunisi esa 650 ming. Bu charmdan, toza charmdan tayyorlangan. Biz bu tomonda esa kumush juganlar. Kumush juganimiz narxi 100 dollar. Pastronka lentadan tayyorlangan kumush juganlarimiz narxi 750 ming so'm. Ko'k va oq ranglari bor. Ikkinchi xonamizni ikkinchi tomoniga o'tadigan bo'lsak, ko'rib turganlaringizdek, ayil pushtonlarimiz. Ayil pushtonlar 80 mingdan boshlab 180 minggacha bor. Aziz do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek 180 minggacha bor. Ko'pchilik bizdan so'raydi, mana 100 ming so'mlik ayilimiz, 120 ming so'mlik arzonroq ayillarimiz ham bor. Mana bunisi esa 180 ming so'mlik ayil. Ko'rib turganingizdek, sariq, qora, qizil ranglari bor. Terlatmalar, chilgi jahaldiriqlar qizil rangda baxmaldan tayyorlangan, 3 qavat kiygizdan qilingan, yostiqchasi bilan 450 ming. Otning oyog'iga защитник, chavandozlarning oyog'iga защитник. Mana, aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, plastmassa qo'yilgan. Narxi 250 ming so'mdan. Xohlasangiz oq rangini beramiz, xohlasangiz ko'k rangi, xohlasangiz qizil rangi. Qamchinlarimiz bor mana. Qamchinlar 150 ming. Chavandozlar etigi. Etikning narxi, aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, etigimiz narxi 850 ming so'm. 45-46 razmerlari bor. Otning oyog'iga защитник нагапка larimiz mana bu tomonda. Narxi 150 ming, bunisi esa 120 ming. Uzangilar 300 ming, 350 ming latum uzangilarimiz bor. Chilgi jahaldiriqlar 850 ming so'm, кожаный variant. Российский kiygizdan tayyorlanganlari bor bizda. Mana hozir chilgi jahaldirig'imizni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turganlaringizdek, narxi 850 ming so'm. Mana bu tomonda otning yopinchig'iga laqabini yozganmiz mana. Hozir ochib ko'rsataman. Laqab yozilgan. Otni logotipi bor. 004 raqam yozib berganmiz. Mana shunday заказ lar qabul qilamiz. Va ko'rib turganingizdek, otning ko'krak fartuklariga ham laqabini yozib beramiz. 350 ming so'mga laqabini yozib beraman. Mana shunday qilib. 350 ming so'm bo'ladi laqabini yozib berish ichida. Yopinchiqlar, mana ko'rib turganlaringizdek, bu tomonda yopinchiqlarimiz narxi 400 ming so'm, 450 ming so'mlik yopinchiqlar bor. Aziz do'stlar, ranglari har xil, ko'k, qora ranglarda va bu tomonda qizil военный цвет lari bor. Плащёвка suv o'tkazmaydigan 450 ming. Suv o'tadigani 400 ming so'mdan beryapmiz mana. XB materialda. Otlar terlatmaydi. Ichida мех i bor. Ko'pchilik ichini ko'rsating deyishadi. Mana ichki tomonlari, iplari mustahkam tikilgan. Ko'rib turganlaringizdek, mana tagida iplari bor. Mana shunday arqonlari bilan bog'lab qo'yiladi. Aziz do'stlar, bizning manzil Samarqand shaharida joylashgan. Ko'rsatmagan anjomimiz bo'lsa, bizga telefon qilib bog'lansangiz, qo'ldan kelgancha tayyorlab beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting.